O'zbekiston Respublikasi hududidan tashqarida joylashgan saylov uchastkalarida saylov o'tkazish, saylov komissiyalari ishini va ovoz berish jarayonini tashkillashtirish tartibi. Fuqarolar saylovchilar ro'yxatiga kiritilishlari uchun xorijdagi uchastka saylov komissiyasiga yozma ravishda murojaat qilishlari mumkin. Shuningdek, ular buning uchun uchastka saylov komissiyasiga murojaatnomani Tashqi ishlar vazirligining rasmiy veb-sayti orqali elektron shaklda taqdim etishlari mumkin. Fuqarolar saylovchilar ro'yxatiga kiritilish uchun murojaatnomada quyidagi ma'lumotlarni ko'rsatib o'tishlari zarur: familiyasi, ismi, otasining ismi, jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsiya raqami, tug'ilgan sanasi, O'zbekiston Respublikasidagi so'nggi doimiy yashash manzili, telefon raqami, murojaatnoma bilan birga O'zbekiston Respublikasi fuqarolik pasportining nusxasi, undagi saylovchining surati va manzili aks ettirilgan betlari taqdim etiladi. Saylovga 15 kun qolganda fuqarolarga xorijdagi uchastka saylov komissiyalarining binolarida saylovchilarning ro'yxati bilan elektron tarzda tanishish imkoniyati yaratiladi. Har bir fuqaro saylovchilar ro'yxatidagi xato yoki noaniqlik haqida xorijdagi uchastka saylov komissiyasiga murojaat qilishi mumkin. Xorijdagi uchastka saylov komissiyasi murojaatnomani 24 soat ichida tekshirib, fuqaroga mazkur xato yoki noaniqlikni bartaraf etish va yoxud murojaatnomani rad etish bo'yicha asoslangan javob qaytarishga majbur. Fuqarolar saylovlar joyi, vaqti va kuni hamda muddatidan avval ovoz berishning boshlanishi va saylovchilarning yashash joyida muddatidan avval ovoz berish haqidagi ma'lumotlar bilan Markaziy saylov komissiyasi, Tashqi ishlar vazirligi va diplomatik vakolatxonalarning rasmiy veb-saytlari orqali tanishishlari mumkin. Muddatidan oldin ovoz berish saylovga 10 kun qolganida boshlanadi va saylovga 3 kun qolganida yakuniga yetadi. Xorijdagi uchastka saylov komissiyasi muddatdan avvalgi saylovni saylovchilarning aholi zich hududlardagi yashash joylarida tashkil etishi mumkin. Saylovchilarning aholi zich hududlardagi yashash yoki ishlash joylarida muddatidan avvalgi saylov xorijdagi uchastka saylov komissiyasi binosidan tashqarida ko'chma quti yordamida tashkil etiladi. Saylov kuni xorijdagi uchastka saylov komissiyalari ovoz berish jarayonini mazkur komissiyalar joylashgan hududdagi mahalliy vaqt bilan soat 8:00 dan 20:00 gacha o'tkazadi. Ovoz berish xonasiga kirganda saylovchi uning shaxsini tasdiqlovchi hujjatni, ya'ni pasport, biometrik pasport, xorijga chiqish uchun pasport, diplomatik pasport, O'zbekiston Respublikasiga qaytish uchun guvohnomani uchastka saylov komissiyasining a'zosiga taqdim etadi va saylovchilar ro'yxatiga imzo qo'yadi. Shundan so'ng unga saylov byulleteni beriladi. Saylov byulleteni maxsus jihozlangan yashirin ovoz berish kabinasida yoki xonasida saylovchi tomonidan to'ldiriladi. Saylov byulletenini to'ldirish vaqtida saylovchidan tashqari boshqa begona shaxslarning bo'lishi taqiqlanadi. Saylovchi o'zi yoqlab ovoz berayotgan nomzodning familiyasi ro'parasida o'ng tomonda joylashgan bo'sh katakka plus yoki qushcha yoxud X belgisini qo'yadi. Ovoz beruvchi to'ldirilgan saylov byulletenini saylov qutisiga tashlaydi.